Xususlari tadqiqoti instituti olimlari bilan hamkorlikda uyushtirilgan ekspeditsiya natijasida respublikamizning turli mintaqalaridan qishloq xo'jaligi ekinlarining 139 turiga mansub 615 ta namunalari yig'ilib, milliy genofond boyitildi. Milliy gen bank o'zi nima, genofond o'zi nima degan savollarga qisqacha qilib javob beradigan bo'lsam, hozirgi kunda dunyoda hammamiz bilamiz, FAO Xalqaro oziq-ovqat xavfsizligi tashkiloti mavjud bo'lib, shu tashkilot negizida dunyo bo'ylab mingdan oshiq milliy gen banklar faoliyat olib boradi. Demak, milliy gen bankning asosiy funksiyasiga qishloq xo'jaligi ekinlari urug'larini kolleksiyasini saqlash, kolleksiyani doimiy ravishda boyitish hamda kelajak avlodga kafolatli saqlagan holda yetkazib berish funksiyalaridan birini bajaradi. Demak, institutimizda asosiy bizning milliy gen bank bilan ishlaydigan 4 ta laboratoriyamiz mavjud. Saqlanayotgan texnik ekinlar, ya'ni g'o'za, ya'ni paxta, krotoliariya, bamiya, jut kabi texnik ekin turlarini biz texnik ekinlar bo'limiga beramiz reproduksiyalash jarayoni uchun. Sabzavot ekin turlari, poliz ekin turlarini albatta biz tegishli bo'limga, ya'ni sabzavot bo'limimizga beramiz. Donli va dondukkakli ekin turlarini dala ekinlari bo'limiga beradigan bo'lsak, undan tashqari oxirgi kategoriyadagi germoplazma namunalari, ya'ni moyli ekin guruhlarini biz moyli ekinlar stansiyasiga taqdim qilamiz. Laboratoriyamiz o'simliklar biotexnologiyasi laboratoriyasi. Laboratoriyamizning asosiy tadqiqot yo'nalishlari bu o'simliklarning gen injeneriyasi, ya'ni zamonaviy genlarni tahrirlash usuli yordamida genlarni maqsadli boshqarish va o'simliklarning qimmatli xo'jalik belgilarini, xususiyatlarini takomillashtirish va shu orqali o'simliklarni takomillashgan navlarini yaratishga xizmat qilish. Bundan keyingi yo'nalishda laboratoriyamiz genlarni xaritalash tadqiqotlarini amalga oshirish yo'nalishida ishlaydi. Bunda o'simliklardagi qimmatli xo'jalik belgilarini boshqarishda ishtirok etuvchi yangi noyob va qimmatli genlarni aniqlaydi va molekulyar seleksiya dasturlariga, xususan markerlarga asoslangan seleksiya, genom seleksiyasi va genlarni bir genotipga jamlash tadqiqotlarini amalga oshiradi. Hozirgi kunda laboratoriyamizda o'simliklar genetik resurslarini turli xil abiotik va biotik stresslarga chidamliligini molekulyar skrining qilish bo'yicha tadqiqotlar olib borilmoqda va bundan tashqari hozirda o'simliklarning 10 dan ortiq dorivor va manzarali turlarini in vitro kulturasiga kiritilgan va ularni mikroklonal ko'paytirish yo'lga qo'yilgan. Respublikamizda ilmiy sohada faoliyat yuritib kelayotgan ilmiy tadqiqot muassasalari talabnomalari asosida